Keling mehmon, keling mehmon. Uyimizni ko'rib bitta baho bering. Yoqqan bo'lsa bittadan like bosib, kommentariyaga niyat qildim deb yozib keting. Mana shu xonadonimizga Farg'onani Bo'ydi tumanidan ustakalarimiz kelishib, АТЧ xizmatlari, undan tashqari цоколь, kafel xizmatlarini chiroyli qilib bitirib berishibdi. Bundan tashqari menga АТЧ emas, travertin kerak deganlar uchun travertin xizmatlarini ham bemalol tayyorlab berishaveradi. 1 kvadratda travertin bo'ladigan bo'lsa, usta puli, material, hamma narsasi ichida 100 ming so'mdan boshlanadi. Marmarino, kartemiro bemalol tayyorlab berishaveradi. Цоколь imizga keladigan bo'lsak, eng zo'rlardan bo'lgan, xohlasangiz materialni olib berasiz, xohlasangiz material bilan kelib ham albatta tayyorlab berishaveradi. Agarda materialni olib beradigan bo'lsangiz, 1 metrini 10 dollardan qilib berishar ekan. Mana bu charxlariga keladigan bo'lsak, отдельно hisoblanar ekan, 1 metri 2 dollardan hisoblanar ekan. Kafelimizga keladigan bo'lsak, materialni olib berasiz, albatta 1 kvadratini 10 dollardan chiroyli qilib terib berishadi. Xizmatlari O'zbekiston 12 ta viloyatga chiroyli qilib xizmat qilib berishaverar ekan. Bittadan layk bosib, tanish bilishlarga jo'natib qo'yib, mana shu ekran pastida telefon raqamlariga bemalol aloqa chiqarasizlar.